3 oylik chaqaloqni indamasdan qo'limizga tashlab ketib, qaysi bet bilan uyimizga yana bostirib yozsam bilmayman-ku. Bola nima gapira olmayapti? Qizim, mana dengmi? Men bilan ketasanmi? Menga qarang, qishcha soqov ekan-ku, siz bilarmidingiz? Saqov? Nima saqov bo'ladi? Ay, 2 yil boqqanman deyapsan. Xabaring yo'qmidi? Biza ham olib bormagan doktorimiz qolmadi. Tug'ma ekan. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Menga saqov bolani keragi yo'q. Arizamni yirtib tashlang, qaytarib oldim. Zo'r sizlarni ham bezovta qilib qo'ydik. Adasi, o'rtog'ingiz odam podam emas ekan. Nima ham derdi? Shuning uchun ham menimcha qaytib farzand bermaganda.